Xolam yaxshimilar? Yaxshilar, yuribdilar. Shaydoni erga berdinglarmi? Ha? Ketdi. Baxtli bo'lsin. Ha, to'g'ri, baxtli bo'lsin. O'zingchi, erga tegmadingmi? Yo'q, seni kutyapman. Men uylandim-de. Tanishtirmaysizmi, dadasi? Biz birga o'qiganmiz. Bular ikkita sinf yuqorida o'qiganlar. Shunda sinfdoshsizlar. Yo'q, sinfdosh emas. Maktabdosh. Hayajonlanib ketyapman. Bu taqdir hammaniyami? Esingdami? Ketimdan gulla ko'tarib yurarding. Yo'q, gul. Haligi xashak topsam olib berardim-da. Shuni aytyapti. Mayli, Layli, chiqarsiz, doktor sizni chaqirayotgandilar. Mayli. Dadasi dedingmi? Halima xolam yaxshimilar? Shaydoni erga berdinglarmi? Voy, bu nima bu spektakl bu? Voy! Ey! Ey! Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi. Ay! Bo'ldi. Ishkini qaranglar. Olovsan, olov. To'xta, ey! Layli,